Let's go! Amaga salom o'rtoqlar, sizlar bilan Erik Haydar. Do'stlar, xullas kelam O'zbekistondan Elmurod bilan jinni Bahodir ikkalasi kelibdi. Urada yo'q, mashaqda yo'q, kelib olib menga telefon qo'yotishdi. Hozir butun boshda Amerikada hamma ishlarimni yig'ishtirib, mana shu ikkita ho'kizni oldiga keldim. Hozir oldiga boramiz, nimaga chaqirganini sizlar bilan birga ko'ramiz. Shafqat qaratadi, bulutlar tarqadi, mana keldi bahor. Qushlar sayradi, kimlarni topishtirib, kimlarni ayradi, kecha o'qigan qizlarga. Keyingi safar kelishasan-u, mabodo men telefonimni ko'tarmay qolsam, dubaytur.uz degan profil bor. Kirasan, bog'lanasan. Bitta telefon qilasan, hamlarni aeroportdan shu kutib olishadi. Chotki mashinalarda Dubayda o'sha eng zo'r joylariga mashinada olib borib sayohat qildirib olib keladi. Dubay faqat Burj Xalifa bilan Burj Al Arabdan iborat emas. Keyingi safar kelib, do'dram molni yoqib yurishmagin. Dubayda sanlar ko'rishing kerak bo'lgan mashni joylar bor. Ana o'shalarni hammasini kim ekan? Dubaytur.uz. Ana shular hal qiladi. Tushunishdingmi? Endi uyga chiqamiz, ketdik. O'tir o'g'lim. Orqaga o't, ko'chir. Mama in Dubai, mama in Dubai.